Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Haftalik muhim xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Programmamizda bu hafta ichida bo'lib o'tgan Sharq Turkiston va dunyo kun tartibiga aloqador eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qaynamsizda qitanglar ekranimizda bo'lsin. Xitoyning saxta tashviqot yig'inining bu qitimliq bekiti Qozog'iston bo'ldi. Atalmış Şinjan gazetining xabarida bildirilishicha, Xitoy doiralari 30-iyul Urumchi va Nur-Sultonda Şinjan yaxshi joy temasida Qozog'istonga qaratilgan silliq yig'in o'tkazgan. Bu qitimqi fikr almashtirish yig'inini Sharqiy Turkistondagi Xitoy doiralari va Xitoyning Qozog'istonda turishliq elchixonasi birlikda o'tkazgan. Yig'inga Qozog'iston tashqi ishlar ministrligi, Ma'arif va fan texnika ministrligi, bir qism mutaxassislar va taratqular vakillari qatorliqlardan bo'lib 100 dan ortiq kishi qatnashgan. Atalmış Uyg'ur Avtonom rayonluq siyosiy kengashining raisi Nurlan Abilmajin yig'inda Sharqiy Turkistonning Xitoy Kompartiyasining yetakchiligida taraqqiy qilganligi, xalq turmushining yaxshilanganligi, xotirjam yashayotganligi, Amerika boshchiligidagi g'arb kuchlarining buningga buzg'unchilik qilayotganligi haqidagi qiliplashgan saxta bayonlarini takrorlab chiqqan. Xitoyning Qozog'istonda turishliq bosh elchisi Jang Shao Xitoy-Qozog'iston munosabatining tez taraqqiyotining Sharqiy Turkistonning muqimligidan ayrilolmaydiganligi, Amerika qatorliq g'arbdagi davlatlarning Sharqiy Turkistonga irqiy qirg'inchilik, majburiy emgakka silish, majburiy tug'mas qilish qatorliq qilmishlarning mavjudligi haqidagi so'zlarini o'ydirib chiqarganligi, bu orqali Xitoy-Qozog'iston orasiga bo'lginchilik silishni maqsad qilganligi haqida bildirilgan. Yig'inda Qozog'iston Astana xalqaro ilm apparati, Xitoy va O'rta Osiyo tadqiqot markazining mas'uli Kujulova Svetlana o'zining uzoq yillardan buyangi Sharqiy Turkiston to'g'risidagi tadqiqot orqali Sharqiy Turkistonni zamonaviylashgan, iqtisod va taraqqiyot tez taraqqiy qilgan deb qaraydiganligini, Sharqiy Turkistonda uda 4 yildan ko'proq vaqt zo'ravonlik va terrorlik delosi yuz bermaganligini, bu Xitoyning xavfsizlik va atrofdagi davlat rayonlarning xavfsizligiga nisbatan muhim strategik ahamiyatga ega ekanligini da'vo qilgan. Yig'inda yana atalmış Şinjan yaxshi joy nomli saxta tashviqot filmi qo'yilgandan sirt, fan texnika jamiyatining muavin raisi Gulnar Obul, lager shohidlaridan Sayragul Savodboy va Tursunoy Ziyovuddinning guvohlarini butunlay inkor qilgan va ularga tuhmat chaplagan. Bundan boshqa bir qism ammo yig'inga qatnashtirilib majburiy yolg'on guvohlik bergan. Xitoy rejimi bu 1 yil ichida elchixona va konsulxonalar orqali mazkur saxta tashviqot yig'inini tartib bo'yicha har qaysi davlatlarda o'tkazib kelayotgan bo'lib, bu qitim O'rta Osiyodagi muhim davlat bo'lgan Qozog'istonni tanlagan. Shundaqla yig'inga Sharqiy Turkistondagi qozoq amaldorlarini qatnashtirish orqali saxta tashviqotida texmi yaxshi unumga erishishga uringan. Bugün sizlere kadim Türk yurdu Doğu Türkistan'ın Kaşgarlı Mahmut ve Yusuf Has Hacib'in yurdu Kaşgar'ın, şehitler şehri Hotan'ın, Aksu'nun, Turpa'nın, Urumçi'nin selamlarını getirdim. Türkiye'deki Uyghur o'quvchilarning natijalari muhojiratdagi Sharq Turkiston xalqini iftixorlantirmoqda. Türkiye'deki Uyghur o'quvchilar eng ko'p universitetlarning biri bo'lgan Sabahattin Zaim Universiteti 2 avgust bu yillik o'qish bitirish marosimi o'tkazgan bo'lib, Uyg'ur yosh Abdullah Muydin o'g'lining a'lo natija bilan universitet bo'yicha birinchi bo'lib o'qish bitirganligi muhojiratdagi Sharq Turkiston xalqini iftixorlantirdi. Abdullah Muydin o'g'li mazkur universitetning islomiy bilimlar kasbida va tarix kasbida tangli o'qiyotgan bo'lib, bu yil islomiy bilimlar kasb bo'yicha bakalavrlik o'qishini a'lo natija bilan tamomlagan. U tunugun o'tkazilgan marosimda natijasi universitet bo'yicha birinchi bo'lish sifati bilan o'quvchilarga vakolatan so'z qildi. U oldi bilan maydondagi o'quvchilarga, ota-onalarga Sharq Turkiston xalqining salomini yetkazgandan keyin o'zining Turkiyaga kelib o'qish jarayonini, bu jarayonda duch kelgan qiyinchiliklarni va ko'rsatgan tirishchanligini bayon qilib o'tdi. U so'zning oxirida yana Sharq Turkiston xalqining navbatda irqiy qirg'inchilikni boshdan kechirayotganligini, butun dunyoni harakatga o'tishga chaqiradiganligini bildirib, qatnashuvchilarning olqishiga erishdi. Murosimda Turkiya prezidenti Erdo'g'anning o'g'li Najmiddin Bilal Erdo'g'an Abdullah Muydin o'g'liga taqdirnoma va mukofot tarqatib berdi. Bulardan sirt Turkiyadagi aktiv faoliyat qilayotgan yoshlardan Ömer Yükselmo Malayziya Islom bilimlari universitetining Turkiyadagi tarmog'ida Islom bilimlari fakulteti Qur'on hadis bo'limini a'lo natija bilan birinchi bo'lib bitirgan. Her ikkili yosh Sharq Turkiston yangi nasil harakatining va ilmyor yoshlar guruhining idora hay'at a'zosi bo'lib, yoshlarni uyg'otish, Sharq Turkiston davosini texmo jonlantirish jihatida aktiv faoliyat qilib kelmoqda.
Xitoyning Sharq Turkistondagi zulmi sababli Turkiyaga hijrat qilgan yoki Misrdagi tutqun qilish voqeasidan keyin Turkiyaga qaytib kelgan yosh o'smirlarning o'qish masalasi muhojiratga Uyg'urlar ko'ngil bo'lib kelayotgan masalalarning biri. Növbəti Sutuq Buğraxan ilm və mədəniyyət vəxfi qatarlıq təşkilatlarının və millətpərvər səxavətçilərinin qollaşı və yardımı arqasında zor türkümdəki yaşlar Türkiyədəki hər qaysı universitetlərdə türlü kəsblər boyunca oxuşunu davamlaşdırmaqda. Şundaqla oxuşdakı tirişçanlığı, diyanəti, ədəb əxlaqı və vətənpərvərliyi bilən oxutquchilarning yoqtirishiga və hörmətiga sazovor bo'lib kelmoqda. Taratqular Xitoyning Olimpikdan burun chet ellik muxbirlarga bo'lgan tahdidni kuchaytirishi mumkinligini bildirishmoqda. Beijingda o'tkazilmoqchi bo'lgan nurg'un tanqid va qarshiliklarga duch kelgan 2022-yillik Beijing qishliq olimpiki yaqinlashayotgan bir paytda Xitoy rejimining chet ellik muxbirlarga tahdidni texmo kuchaytirishi mumkinligi faraz qilinmoqda. Amerika ovozining bu vaqtdagi xabarda qayd qilinishicha, nurg'unlagan chet el taratqulari Beijingga berib 2022 qishliq olimpik tanarakat musobaqasini xabar qilishga qatnashadigan bo'lib, ular Xitoy rejimining oshqun millatchilik vositasi bilan Xitoy ommasiga qarata qudratqullik qilish natijasida turli planli qarshiliklarga duch kelishi mumkin ekan. Xitoyning organ taratqulari, diplomatlari va boshqa amaldorlar yaqinqi bir necha oy ichida chet el muxbirlari va taratqullarini Xitoy haqida yolg'on xabar tarqatdi deb ko'plab ayiblash orqali Xitoy fuqarolarining dushmanlik kayfiyatini kuchaytirgan. Oldingi mezgillarda Uyg'urlar haqida xabar ishlaganligi sababli Xitoyning o'ch elishiga duch kelgan BBC kanalidan sirt yana boshqa taratqularning muxbirlarimi buning ta'siriga uchragan. Jumladan Germaniya va amerikalik ikki muxbir oldingi oyda Xenan o'lkasida kelkun haqida dokument berganda Xitoy ommasi tarafidan Xitoyga qarshi gap so'z tarqatdi deb qo'rshib elingan va bir mezgil tutib turilgan. Shuningdek keyin bir necha axborot organlarimi o'zlarining o'lim tahdidi va tahdid telefoni topshirib olganligini xabar qilgan. Bu ahvol Xitoy Kompartiyasi qurilganligining 100 yillik mezgilda Xitoydagi millatchilik kayfiyati davomli kuchayayotgan paytga to'g'ri kelgan. Xitoydagi chet ellik muxbirlar jamiyati oldingi hafta Xitoy Kompartiyasiga chetishlik tashkilotlarining bir qism so'zlarining chet ellik muxbirlarning bexatarligiga bevosita tahdid shakllantirganligini bildirgan. Xitoy rejimining chet ellik muxbirlarga qaratgan besim va cheklamalari sababli Xitoyda xizmat qiladigan yoki vaqtliq ziyorat uchun boradigan chet ellik muxbirlarning o'z bexatarligiga bo'lgan andisi bara-bara kuchaygan. Bo'libmi Xitoy doiralari 2018-yili josuslik jinoyati bilan 2 kanadalikni qo'lga olgandan keyin bu xil andisha texmo kuchaygan. Bir qism analizchilarning bildirishicha, Xitoy olimpik musobaqasi haqida xabar ishlashni iltimos qilgan muxbirlarni oldin ola tekshiradigan bo'lib, Xitoyni tanqid qilib kelgan bir qism muxbirlar olimpikka qatnasha olmasligi mumkin ekan. Alma shirkati yangi yonfunni ishlab chiqarishda texmo ko'p Xitoy shirkatlari bilan hamkorlashgan. Reuters agentligining xabarida bildirilishicha, Alma shirkati eng yangi nusxadagi iPhone'ni ishlab chiqarishda texmo ko'plagan Xitoy shirkatlari bilan hamkorlashgan. Bugun Reuters agentligining Yaponiya iqtisod xabarlaridan naql elib xabar qilishicha, Alma shirkati iPhone 13 ni ishlab chiqarishda texmo ko'p Xitoy shirkatlari bilan hamkorlashgan bo'lib, Lishun shirkati mahsulotning 3% ni ishlab chiqaradi ekan. Lansi texnologiya shirkati metal qepini, Shunyu optik shirkati orqa apparatning lensisini, Qingdongfang texnologiya shirkati bo'lsa bir qism zapchastlarini ta'minlaydi ekan. Xitoy rejimining Sharq Turkistondagi majburiy emgak jinoyati xalqaro kun tartibga kelishga ergashib, Pan-texnika magnati Alma shirkatining ta'minlash zanjirining Uyg'ur majburiy emgakiga chetildiganligi oshkorlanib, kuchlik g'ulg'uli qo'zg'agan edi. Jumladan Alma shirkati bu qatimmo hamkorlikni davomlashtirgan Lansi texnologiya shirkati 2018-yildan boshlab Sharq Turkistondan 600 ishchi qabul qilgan. Amerika parlamenti Xitoy ishlari ijroiya komiteti bir necha oy ilgari Alma shirkatini majburiy emgakka chetishli Xitoy shirkatlari bilan aloqada bo'lishdan ogohlantirgan bo'lsa-mu, Alma shirkati ta'minlash zanjirida majburiy emgakning mavjud ekanligini inkor qilgan edi. Rossiya Afg'oniston masalasiga doir suhbatning jafoliq bo'ladiganligini bildirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning Afg'oniston alohida vakili Zamir Kabulov Afg'oniston masalasiga doir suhbat musofasining jafoliq bo'ladiganligini aytdi. Kabulov Rossiyaning poytaxti Moskvadagi ochiq diplomatiyani qo'llash fondida o'tkazilgan yumaloq ustal yig'inida Afg'oniston masalasi haqida qilgan so'zida bu masalaning suhbat orqali hal qilinishi lozimligini ta'kidlab mundaq dedi. Afg'oniston masalasiga munosabatlik suhbat musofasining o'ngishli ham ko'ngildagidek bo'lishini kutmaslik lozim.
Chunki bu suhbat musofasi to'limi jafoliq bo'ladi. Biz bularning hammasini nazarda tutib, haqiqiy diplomatiyaning hissiyotni asos qilmaydiganligini obdan tushunamiz. Darvaqa diplomatiya manfaat va fursatni asos qiladi. Rossiyaning Taliban bilan davomli aloqa qilayotganligini eskartgan Kabolov, Talibanning Rossiyaga bergan va'dasiga amal qilishi lozimligini ta'kidlab mundoq dedi. Agar bir taraf bizga bergan va'dasining sirtiga chiqib ketishni qaror qilsa, chuqum buning to'lashga tegishlik badali bo'ladiganligini tushunib yetishi kerak. Amerika Tayvanga zo'r miqdorda qurol-yarog' setib berish qarorini tasdiqladi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika hukumatı Tayvanga eng yangi qurol setib berish qarorini tasdiqlagan bo'lib, buning rayondagi harbiy tangponlik va siyosiy muqimlikni saqlashga foydali ekanligi bildirilgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligi 4 avgust Tayvanning Amerikada turishliq iqtisod va madaniyat vakolatxonasining talabiga asosan Tayvanga 40 yurish Paladin nomli o'rta tiplik zambarak va uning aslahalarini setib berishni tasdiqlagan bo'lib, qiymati taxminan 750 million dollarga yetadi ekan. Amerika Davlat mudofaa bexatarligi hamkorlik idorasining uqtirishida bu qitimliq qurol-yarog' savdosining Amerika qonuniga uyg'un ekanligini, bu qurol-yarog'larning Tayvanning harbiy iqtidorini zamonaviylashtırishga va mudofaa iqtidorini oshirishga, shundaqla rayonning siyosiy muqimligi, harbiy tangponlikni saqlashga yordami bo'ladiganligi qayd qilingan. Amerika Tayvan Savdo kengashi 4 avgust bayonot e'lon qilib, Amerika hukumatining bu qarorini qarshi olganligini, bu Biden hukumatining tunji qatim Tayvanga qurol-yarog' setib berishi bo'lib hisoblanganligini, buning Amerika bilan Tayvan o'rtasidagi davlat bexatarligi hamkorligini namoyon qiladiganligini bildirgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bugun Amerikaga norozilik bayonoti e'lon qilib, bu qurol-yarog' savdosining Xitoyning ichki ishiga aralashganlik bo'lib hisoblanganligini, Amerikaning bu qaroridan yenishi kerakligini va vaziyatga qarab tadbir qo'llanadiganligini bildirgan. Xitoy Tibet harbiy rayoni bosh qo'mondonini Sharq Turkistonga yo'tkidi. Beijing Yoshlar gazeti va boshqa Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, Xitoy rejimi Tibet harbiy rayonining bosh qo'mondoni bo'lgan Wang Haijangni atalmish Xinjiang harbiy rayonining bosh qo'mondonlik vazifasiga tayinlagan bo'lib, u Sharq Turkistonga kelibla sabtin chekingan harbiy amaldorlarni uzatish va atalmish Urumchi inqilobiy qurbonlar qabrisini yo'qlash qatorli xizmatlarda bo'lgan. Ma'lumotlarda ko'rsatilishicha, Wang Haijang Sikuanlik bo'lib 1963-yili tug'ilgan. Harbiylikni bitirgandan keyin ilgari keyin bo'lib Xitoy armiyasi 61-diviziya boshlig'i, atalmish Janubiy Xinjiang harbiy rayonining muavin bosh qo'mondoni, Tibet harbiy rayonining bosh qo'mondoni qatorliq vazifalarni o'tagan. 2019-yil general-leytenant darajasiga o'stirilgan. Wang Haijangning navbatdagidek sezgur vaziyatda atalmish Xinjiang harbiy rayonining bosh qo'mondonligiga tayinlanishi kuzatuvchilarning diqqatini qo'zg'agan bo'lib, ular Xitoy rejimining 2016-yil Tibet partikomining sekretari Qin Guangguoni Sharq Turkistonga yo'tkab kelib, bugun dunyo shohid bo'layotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini yurgizgan bo'lsa, bu qitim Xitoy generali Wang Haijangni yo'tkash orqali bu jinoyatga ega chiqish va barg'ansiri kuchayayotgan xalqaro besimni tahdid deb qarab, Sharq Turkistonning harbiy kontrolligini texmi ching tutishni maqsad qilayotgan bo'lishi mumkin deb qaramoqda. Xitoyning yana bir saxta tashviqot qo'shuni haqidagi tafsiliy dokument e'lon qilindi. Uchur asliga keltirish markazi CIR nomli tadqiqot organi 5 avgust yangi dokument e'lon qilib, maxsus Xitoy rejimini tashviq qiladigan bir saxta tashviqot qo'shunini pash qilgan. BBC'ning bu vaqtdagi xabarda bildirilishicha, saxta uchurlarga zarb berishni nishon qilgan, foyda olmaydigan mazkur tadqiqot organining yangi dokumentida 350 necha kishilik saxta ijtimoiy taratquv hisobining zo'r tor qo'shuni tashkillab, Xitoyni qo'llaydigan mazmunlarni kuchab tashviq qilganligi va turli vositalar bilan Xitoyga qarshi chiquvchilarning obro'yini to'kishga uringanligi, bu orqali Xitoyning xalqarodagi ta'sir kuchi va obrazini kuchaytirish maqsadiga yetmoqchi bo'lganligi ko'rsatib o'tilgan. Dokumentda aytilishicha, bu tor qo'shuni Twitter, Facebook, Instagram va YouTube qatorliq supalarda aktiv bo'lib, bir qismi sun'iy idrok texnikasi orqali yasab chiqilgan bosh suratlarni ishlatgan. Yana ba'zilari o'g'irlangan hisoblarni ishlatib, boshqa tildagi mazmunlarni tarqatgan. Garchi mazkur tor qo'shunning Xitoy rejimi bilan bevosita aloqasi borligi haqida aniq dalil isbot bo'lmasa-mu, ammo mazkur tadqiqot organi aniqlab chiqilgan bu tor qo'shunining bundan burun Facebook va Twitter tarafidan taqib etilgan Xitoyparast hisoblar bilan o'xshib ketadiganligini bildirgan.
Bu hisoblar tarqatayotgan mazmunlar Xitoy doiralari va organ taratqullari tashviq qilayotgan mazmunlar bilan birdaklikka ega bo'lib, asosligi Amerikadagi kishilik huquq ahvolining intayin nachar ekanligi, irqchilikning ig'irligi qatorliq nuqtalarga markazlashgan. Bularning ichidagi ba'zi hisoblar yana Sharq Turkistonda bostirish siyosatining mavjud emasligini, buni Amerika va G'arb davlatlarining o'ydirib chiqarganligini ko'plab tashviq qilgan. Mazkur tadqiqot organi bu saxta hisoblarning ijtimoiy taratqulardagi harakatini ko'p ishiltadigan mazmunlarini, agash kuchlarini iz qo'g'lab tekshirish orqali bu to'rlashgan saxta tashviqot shaykisini bayqab chiqqan. CIR bu vaqtdagi dokumentini ijtimoiy taratqularda e'lon qilgan lekin Facebook shirkati dokumenti e'lon qilingan barliq hisoblarni taqib etganligini, tadqiqot organlari bilan davomli hamkorlashib saxta tashviqot qo'shunining qayta paydo bo'lishini to'sadiganligini bildirgan. YouTube shirkatimi bu to'r qo'shundagi qoida nizomga xiloflik qilgan hisoblarni taqib etgan. Twitter shirkatimi dokumentda tilga ilingan barliq saxta hisoblarni va shuningga o'xshaydigan boshqa gumonli hisoblarni asosan degudek taqib etganligini, bu vaqtdagi tekshirishning davomlashayotganligini bildirgan. Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyati xalqaroda kun tartibga kelgandan buyon Xitoy rejimi ichki-sirtidagi saxta tashviqoti uchun g'oyat zo'r xarajat ajratgan bo'lib, bundan burunmi Xitoyning yolg'on guvohlik bergizish, yolg'on xabar tarqatish, saxta hisoblarni va chet eldagi Xitoy o'quvchilarini tashviqot uchun ishiltish qatorli qilmishlar haqida dokumentlar e'lon qilingan va Xitoyning bir qism to'r qo'shuniga zarb berilgan edi. Biden Hongkongliklarga vaqtliq panohlik berish qarorini tasdiqladi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerika prezidenti Joe Biden 5 avgust Hongkongliklarning Amerikada turish vaqtini uzartish haqidagi yangi buyruqqa imzo qo'ygan. Bidenning bu vaqtdagi buyrug'ida Hongkongdagi davlat bexatarlik qonuni o'tgan yili 6-oyda ijro qilinishga boshlagandan buyon Hongkong soqchilarining siyosiy maqsadda tutqun qilishni davomlashtirganligi, bu jarayonda 100 dan ortiq o'qituvchi, siyosatchi, faoliyatchi va namoyishchilarni qo'lga olganligi va ularni terrorlik, davlatni parchalash, og'dirish, chet el kuchlari bilan til biriktirish degandek bahonalar bilan ayblaganligi, yana Hongkongdagi hukumatga qarshi namoyishga qatnashganligi uchun 10 mingdan ortiq ommaning qo'lga ilinganligi bayon qilingan. Oqsaroy bayonotchisi Jen Psaki shu kuni bu haqda bayonot e'lon qilib, Bidenning bu qarori orqali Xitoyning bostirishiga uchragan Hongkongliklarga bo'lgan qo'llashini va va'dasiga xiloflik qilgan Xitoyning qilmishlariga qarab turmaydiganligini bildirmoqchi ekanligini qayd qilib o'tgan. Ma'lum bo'lishicha, bundan burun Amerikada turayotgan Hongkongliklarning vizasining vaqti to'shqanda Ko'chmanlar idorasi tomonidan majburiy chegaradan chiqariladigan bo'lib, Bidenning yangi buyrug'iga asosan Hongkongliklar muddati 18 oy bo'lgan vaqtliq panohlikka erishadigan. Shundaqla bu jarayonda xizmat qilsa bo'ladi ekan. Navbatda Amerikaning muhojiratdagi Uyg'urlarga panohlik berish masalasi mo kun tartibga kelayotgan bo'lib, 30-iyun Amerika Avom palatasi Uyg'urlarning Amerikada panohlik tilishiga osonlik yaratib berish haqidagi bir qonun loyihasiga qarab chiqqan edi. Sharq Turkiston yordam guruhi Turkiyaning nufuzli taratqullaridan o'rin oldi. Anadolu agentligining 6-avgustdagi xabarida Shimoliy Siprus Qizilay jamiyatining Turkiyadagi o't o'chirish xizmatlariga qilgan yordamlari haqida xabar ishlagan bo'lib, buning qatorida Sharq Turkiston yordam guruhi mo tilga olindi. Xabarda Shimoliy Siprus Turk Cumhuriyati ommaviy mudofaa tashkiloti nazoratining bu vaqtdagi bayonoti naql qilingan bo'lib, bayonotda Turkiya O'rmonchilik bosh idorasining moslashishi bilan o't o'chirish xizmatini davomlashtirayotgan izlash qutqizish atritining Shimoliy Siprus O'rmonchilik idorasi atriti va Sharq Turkiston fidoilar atriti bilan birlikda o't ofatiga qarshi kurash qilganligi qayd qilingan. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatullo O'g'izxon ijtimoiy taratquv hisobotida bu to'g'riliq bayonot e'lon qilib, Turkiyada yashayotgan Sharq Turkiston xalqining xuddi o't o'chirish xizmatiga yordamlashganiga o'xshash qaytadan qurish xizmatini mo imkoniyatining yetishicha qo'llaydiganligini bildirdi. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligiga tabe Sharq Turkiston yangi nasil harakati, Ko'kay insoniy yordam jamiyati, Sharq Turkiston axborot va media jamiyati xodimlarining qatnashishi va boshqa 10 necha tashkilotning qo'llashi orqasida tashkillangan 36 kishilik fidoilar atriti 4-avgust Antaliyaning Manavgat noyasiga berib 3 kun davomlashgan yordam xizmatini sungan edi. Sharq Turkiston yordam guruhining bu 3 kun jarayonidagi xizmatlari ijtimoiy taratqularda va Turkiyaning TRT Ovoz, Yangi asr gazeti, Aykırı xabarlari, Qrim xabar agentligi qatorliq axborot vositalari orqali Turkiya xalqiga yetkazildi.
Növətdə Türkiyənin 46 vilayətindəki 214 o'rinda o't afəti yuz bergan bo'lib, buning 202si tizginlangan. Amerika Xitoy virusiga aloqador zo'r miqdordagi sonliq ma'lumotlarni qo'lga tushirdi. CNN'ning 6 avgustdagi xabarida bildirilishicha, Amerika istixborot organlari Xitoy virusining kelib chiqishini bayqashning ochqichi bo'lishi mumkin bo'lgan zo'r miqdordagi genetikalik sonliq ma'lumot ombirini qo'lga tushirgan. Bu g'oyat zo'r uchur ombiri Xitoyning Wuhandagi tajribaxonada tadqiq qilingan virus avrishkisidan elingan gen loyihasini o'z ichiga olgan bo'lib, ba'zi amaldorlar buni Xitoy virusining manbasi bo'lishi mumkin deb qaramoqda. Amerika istixborot organlarining bu uchurlarga qandoq va qachon erishganligi aniq emas bo'lib, ammo viruslarning bu xil gen sonliq ma'lumotlarini yasash va bartaraf qilishga qatnashgan mashinalar odatda sirtqi bulutni asos qilgan mulozimatlarga ulindiganligi uchun ularning tor hujumiga ochiq ekanligi bildirilgan. Navbatda bu zo'r miqdordagi xam sonliq ma'lumotlarni foydali ma'lumotlarga aylantirish uchun tarjima xizmatlari davom qilmoqda. Shundaqli xizmatni tezlatish uchun Amerikadagi danglik OIT tadqiqot organi Amerika Energiya Ministrligining davlatlik tajribaxonasidagi darajadan tashqari kompyuterga tayinib turib, barliq uchurlarni bartaraf qilishga tirishayotganligi bildirildi. İstixborot organlarining murakkab gen tartibi sonliq ma'lumotlarni izohlashga yetarlik mahoratlik va bexatarlik jihatda ishonchlik olimlarga muhtoj bo'lib qolmay, ularning yana Xitoychani yaxshi biladiganlardan bo'lishi kerakligi. Chunki mazkur uchurlarning Xitoycha ekanligi bildirildi. Ishonchlik bir manbaning CNN'ga bildirishicha, bexatarlik jihatdan ishonchlik bo'lgan olimlarning borligi, ammo Xitoy tilida so'zlashadiganlarning tanlanayotganligi. Shundaqla har qanday sohadagi olimlarla emas, balki biologiya kasbi bilan shug'ullanadiganlardan bo'lishi kerak degandeklar bu xizmatni qiyinlashtirayotgan masala bo'lib qolgan. Navbatda bu tekshirish Xitoy virusining tajribaxonadan chiqib ketgan yoki insonlarga yovvoyi hayvonlardan tarqalmaganligini aniqlashda intayin muhim manba bo'lmoqda. Hukumat ichi va sirtidagi tekshiruvchilar uzundan buyon Wuhan virus tajribaxonasida tadqiq qilinayotgan 22 ming virus avrishkisining gen sonliq ma'lumotlarini izlayotgan bo'lib, bu sonliq ma'lumotlar 2019-yil 9-oyda Xitoy amaldorlari tomonidan to'rdan o'chirib o'tilgan edi. Shundaqla Xitoy shuningdek Xitoy virusi bilan yuqumlanishning dastlabki va boshqa xam materiallarini Dunyo Sahiyat tashkiloti va Amerikaga topshirishni rad qilib kelmoqda edi. Qadrli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bu haftalik muhim xabarlar programmamiz mush yerda oxirlashdi. Hafta oxiridagi dam olishinglarning ko'ngilli bo'lishiga tilakdoshlik bildirish bilan atigi kundalik xabarlarimizni ko'rishgacha omon bo'linglar. Shunaqla ekran orqasidagi barliq xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.